Taftish uz internet nashriga Chust tuman yuqori mahalla fuqarolar yig'ini So'lim ko'chasida yashovchi fuqaro Ortiqov To'ychiboy Mamajonovichdan murojaat arizasi kelib tushgan. Murojaatchi o'z arizasida 2022 yil mart oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan tasdiqlangan yashil makon dasturi doirasida Chust tuman yuqori mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 42-sonli maktab internatiga qarashli bo'lgan bo'sh turgan 25 sotiq yer maydoniga insongarchilik, maktab o'quvchilarining kelajagi uchun 27 ming tup terak qalamchalari, 254 tup archa, 500 dan ortiq mevali daraxtlar ekanligi. Ushbu hudud tuman prokurori 2-chi sektor rahbari bo'lgan Xursanali Rafiqovning sektorga tegishli ekanligi, ekilgan daraxtlarga vijdonsizlarcha munosabatda bo'linib, bog' hududi chorva mollari o'tlaydigan dala maydoniga aylantirilib, oradan 2 oy vaqt o'tgandan keyin ushbu yer maydoni shaxsan tuman prokuror rahnamoligida maktab direktori Hidoyat Tashmatova va xo'jalik ishlari bo'yicha mudiri Sohibjon Ashmetovlarning buyruqlari bilan fuqaroga berib yuborilganligi. Hattoki ushbu hududda hozirgi kunda yashash uchun hovli joy qurilganligi ma'lum qilinib, holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv o'tkazishlikni va tegishli choralar ko'rilishida amaliy yordam berishni so'ragan. Bugungi kunda 42-chi maktab internetimizda mana shu yashil makon loyihasini mana 3 oy 4 oydan beri davom ettirmoqdamiz va bugungi kunga kelib 25 sotix yer maydoniga 27 ming tupdan ortiq terak qaramchalarini bugun biz barpo qildik. Va bundan tashqari 254 tup archa, 500 dan ortiq terak va 500 dan ortiq turli xil mevali manzarali daraxtlarni biz ekdik. Davlatimiz rahbari Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2022 yil oxiriga qadar 75 million dona, 2023 yil may oyi oxiriga qadar 125 million dona mevali va manzarali ko'chat ekishni ta'kidlagan bir vaqtda Yashil makon umummilliy loyiha. Rayonda hokimlar 30% qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanyapsizlar. Qolgan ish nima bilan shug'ullanyapsizlar? Pastdagi bug'inimiz mutlaqo o'zgargan yo'q. Mana shu 25 yil ichida agar qog'ozdagi ekkan daraxtimizni qarasak, O'zbekistonda yeriga 2 barobar ko'p daraxt ekkanmiz. Lekin buni natijasi yo'q umuman. Shuning uchun mana shu butun dunyo ekologik vaziyatni keskinlashishni inobatga olib, biz buni ham davlat darajasiga ko'tarib, umummilliy loyiha qabul qilib, daraxtlarni ekish bo'yicha men sizlarga topshiriq beraman. Har bir rayon hokimi, viloyat hokimi, shahar hokimi 7dan 10 gacha har kuni faqat daraxt ekasizlar 40 kun. Oldin o'zlaringa o'rnak ko'rsatinglar. Tuman prokurori Xursanali Rafiqovning sektor hududida bo'lgan 42-sonli maktab internatida daraxtlarga xo'jasizlarcha munosabatda bo'linganligi daraxt ekilgan bog'ni yo'q qilib, ushbu hududni moddiy manfaat evaziga berib yuborilganligini qanday izohlash mumkin? Holat yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi organlardan izoh so'rab qolamiz. Taftish o'z siz bilan birga, zamon bilan hamnafas.